Yangi kelgan futbolchilarni zo'rg'a ro'yxatdan o'tkazgan Barcelona futbol klubi keyingi haftada yana 2 nafar futbolchini sotib olmoqchi. Assalomu alaykum, siz bilan Jurnalist News kanali. Bo'ynigacha qarzga botgan Barcelona klubi yozgi transfer oynasini yondirmoqda. Chet el nashrlarining xabar berishicha, klub transferlar oynasini yakunlagunicha bir nechta transferga qo'l urmoqchi. Kataloniya klubi yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazgandan so'ng bor e'tiborini Manchester City a'zosi Bernardo Silva hamda Chelsea himoyachisi Marcos Alonso'ga qaratgan. Alonso'ning Barcelona'ga o'tishi ehtimoli anchagina yuqori, sababi Thomas Tuchel'ning o'zi ham uning ketishini tasdiqlagan. Bernardo Silva'ning transferi ham amalga oshish arafasida turibdi. Sababi klub prezidenti Frank de Jong jamoada qolgan taqdirda ham Bernardo Silva transferi amalga oshadi deb aytib o'tgan. Klub Manchester City uchun 65 million euro to'lashga tayyor hamda futbolchining o'zi bilan 4 yillik og'zaki kelishuvga erishilgani haqida xabarlar tarqalgan.